Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, champs. Hope you all are doing great. And today we have unpacking. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi önlerim yenge video. Normalden kordu ile gomza sileplen unpacking kanalımız. Bu soğanı. Menge aynen akademi naşır yaptım. Yubordu. Doimgidek men uchun eng yaxshi sovg'a nima ekanligini aktiv nashr juda ham yaxshi biladi. Albattaki bu men o'zim tanlab olganman va menga uni bunaqa chiroyli shaklda yuborishdi. Hozir vau demayman. Chunki birinchi olganimda, ya'ni birinchi paketdan olib ko'rganimda wow deb hayajonlarimni chiqarib olgandim va bir narsani sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Akademiya nashr nashriyoti yangi bir loyihani yo'lga qo'yishgan. Ancha bo'lib qoldi, lekin kitoblar haqida gaplashmay qo'yganligimiz sababli men hali bu haqda aytib o'tmagandim. Loyiha nomi Yoki va ular mana bunaqa juda ham ajoyib stikerlarni yo'lga qo'yishibdi. Bilasizlar, men ruchka, konstavar, stikerlar, kitoblar bu mani dunyoyim. Ularni juda ham yaxshi ko'raman va mana akademiya nashrida ham bunday narsalar paydo bo'libdi va bu albattaki odamni faqat xursand qiladi va stikerlarning ajoyibligiga e'tibor bering. Eng yoqqani menga nima bo'ldi? Oltin olma kitob ol. Ajoyib. Yana bitta kitob. Sikirlan zo'rligini qaranglar. Keyin kitobxon emas-da, kitobxo'r. Keyin kitob o'qi, tushunding? Kitob sovg'a qiling deyapti. Mana bu yerda mana. Bu ajoyib-ajoyib stikerlarni olib yaqinlaringizga akademiya nashrdan yoki boshqa bir do'konlardan kitob xarid qilganingizda siz ham bularni yopishtirib yuborsangiz, menimcha sovg'ani olgan inson, o'sha yaqin do'stingiz, yaqiningiz menimcha juda ham xursand bo'ladi, chunki ular ajoyib. Yana mana bu yerda o'rtada kuch kitobda deyilyapti. Albatta, kuch kitobda. Yana mana bu ham zo'r ekan. Kitob yoki pul. Yozinglarchi, kitob yoki pul. Qaysi bir? Albattaki eng yoqqani kitob sovg'a qiling bo'ldi. Ko'proq kitob ulashinglar, ko'proq kitob sovg'a qilinglar. Mana bu yerda yana kitob sevar bor ekan. Prem pro menya. Va mana bu ham menga juda ham yoqdi. Akademiya nashr logosi, kitob va parvoz qil. Parvoz qilinglar, kitob o'qinglar, oltin olmanglar, kitob olinglar, kitob sovg'a qilinglar. Endi ochib ko'ramiz. İçide aynen kaysa kitapla borligini ben bilemem. Bismillah. Ve uzun ançadan beri okuyman dıp yürgen kitapla bile. Olsun etsem uzak kuttum. Çünkü ben bularını hala gen paytımda koma gendi. Ve sizlerle hazır buluşmak için ben bu birincisi ben cüdeyem hala genim. Anca kutganım diyeyim buladı. Bu domçi tolgen günümge soğuğa acayip kaktus. Aslında bana şundan boşlanıyor hamması. Keyin yana bir neçe yıl oldun esiyle de bulsa bir kitabla buluşkendim. Tahminen iki yılca oldun. Bu ise Kuyaşning sirli botishi. Cüdeyim kop mahtan gendim esiyle de bulsa. Ve bu bana şu tortta kitap hamması. Dinara Muminova degan bir ajoyib insonning qalamlariga mansub bu inson yozganlar va rasmlarni ham adashmasam yo'q, rasmlarni hammasini hamma kitobda ham bir inson chizmagan ekanlar, lekin umuman olganda menga bu ijodkorning mahsulotlari, ijod mahsullari juda ham yoqadi. Aynan mana shu kaktus, ajoyib kaktusni juda ham o'qigim kelyotgandi. Biroz bir qancha qismini internetda o'qigandim.
bazılarına kalıdır. Ve bana bu tomçu yaman geçiyor. Kızık boğa durdu. Ve bu insan hakkı da sile gemen. Yani Allah'a da yapırmak için. Doğrusunu etsem ulanı kuzatıp duramam. Facebook'ta kuzatamam. Ve Telegram'da ulanı Allah'a da kanallara var. Ben onge abone boğa gemen. Ve ular bana orzularımdan iddiası daim amal göşerediler. Yani online şekilde amal göşerediler. Ben offline şekilde deyiz sana. Arzu kıyamam. Belki bronkunu da halese. Niyetim giydim. Ular otoneler bilan, onalar bilan to'g'rirog'i va bolajonlar bilan kitob o'qishadi. Va har xil judayam qiziqarli challenge'lar tashkil qilishadi. Umuman olganda bolalarni savodxonlikka, kitobga mehr qo'yishga o'rgatishadi, o'rgatishga harakat qilishadi. Va umuman olganda kitoblarni ham judayam yaxshi ko'raman. U insonni ham inson sifatida, ya'ni shaxs sifatida judayam hurmat qilaman va kuzatib boraman va sizlarga ularni man tavsiya qilmoqchiman. Agar yosh ota-ona bo'lsanglar, tavsiyam ularni kuzatib boringlar. Ularni kitoblarini ham albatta Akademik nashriyotidan olib, faqat tugab qolmasidan olib, maza qilib o'qinglar. Keyin fikr almashamiz. Keyin yana menga bir ajoyib kitob keldi. Adhamjon Ahmedov ekan muallifi. Bu kitobning buni ham Instagram'da Akademik nashriyoti sahifasida ko'rganimda mashalloh degandim. Chunki boshqa tillarda, ingliz tilida va turk tilida, hatto rus tilida ham bu mavzuda bolalar uchun yozilgan shakllarni hamma ko'rgandim. Bu esa hozir qo'limda turgan kitob, bu ko'proq ota-onalar uchun, bolalar uchun emas, ota-onalar o'rganib, keyin bolalarimizga o'rgatishimiz mumkin bo'ladigan hayotiy muhim narsalardan biri. Kitobning nomi Men, bolam va pul. Ko'pchiligimiz bolalarimizni kichkinaligidan duo qilamiz. Bolam katta bo'lsa hajga olib boradi, umraga olib boradi, unaqa mashina olib beradi, bunaqa mashina olib beradi. Ya'ni kelajakda biz hozir tikayotgan, ya'ni o'z farzandlarimizga hozirda tikayotgan pullarimizni kelajakda bizga qaytarishlarini kutamiz. Aslida bu eng qo'rqinchli duolardan biri. To'g'ri, hamma ota-ona o'z farzandini kelajakda ko'p pul topishini, hozir unga qilingan mehnatlar kelajakda o'z mahsulini topib, bizni ham qaraganimizda yedirib ichirishlarini albatta xohlaymiz. Lekin bu mavzuda mani fikrlashim sal boshqacha. Man hisoblaymanki, har bir inson, ayniqsa erkak kishi, u qariganida ham hech kimga muhtoj bo'lmasligi kerak, ayniqsa farzandlariga. Chunki hozir avvalam shunaqa bo'lgan, baribir har xil farzandlar bor. To'g'ri, agar omadingiz kelgan bo'lsa, ya'ni farzanddan yolchigan bo'lsangiz, albatta qariganingizda u sizni moliyaviy shaklda ham, ma'naviy shaklda ham, har qanday shaklda qo'llab-quvvatlab duoingizni oladi. Lekin o'zingizga yoshligingizdan bir vazifa bo'lib qoladi. Bu miyangizga bir programmirование kirg'azishingiz, ya'ni qariganimda bolam boqadi degan kodni kırgazıp koyuşingiz bu menimçe judayam noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki biz bolalarimizga pul topishni o'rgatamiz, masalan duo qilishni o'rgatamiz, lekin eng katta xatolarimizdan biri pulni qanday sarflashni har doim ham o'rgatmaymiz va oxir oqibatda u o'sha ko'p pul topgani bilan masalan pulni yaxshi sarflay bilmaydigan bo'lishi mumkin, yoki masalan o'g'il farzand bo'ladigan bo'lsa, kelindan xudo urgan bo'lsa keliningiz beburd bo'lib pulni qanday to'g'ri taqsimlashni bilmaydigan va umuman bekorga sovuradigan bo'ladigan bo'lsa, o'g'lingizni puli sizgacha yetib kelmasligi mumkin. Shu sababli ya'ni farzandni avvalambor to'g'ri pulni taqsimlashni o'rgatmaslik va qolaversa undan umid qilish, menimcha eng katta ota-onaning bu moliyaviy masalalarda eng katta xatolaridan biri deb o'ylayman. Avvalambor biz o'zimizga o'zimiz ishonishimiz kerak, ya'ni kelajagimizni, qariligimizni biz o'zimiz garovga olib qo'yishimiz kerak, o'zimizga faqat va faqat Allohga suyanishimiz kerak deb hisoblayman. Keyingisi bo'lsa, agar farzandingiz, ya'ni oqil farzand bo'ladigan bo'lsa, yoshligidan pulni to'g'ri taqsimlashni ham, to'g'ri sarflashni ham o'rgatsangiz, bu kelajakda qariganingizda balkim yordam beradi, umuman olganda uni o'zini hayotiga yordam beradi. Va bunday kitoblar ko'proq yozilishi kerak.
deb hisoblayman, chunki juda ko'pchilik inson ko'p pul topgani bilan pulni qanday to'g'ri taqsimlashni bilmaydi. Bunaqalar juda ham ko'p. Pulni to'g'ri taqsimlashni bilganlar boyib ketyapti, lekin juda ham ko'p pul topsa ham pulni to'g'ri sarflashni bilmaydiganlar, to'g'ri yo'naltirishni bilmaydiganlar boy olmayapti. Shu sababli biz kichkinaligimizdan o'rganishimiz kerak bo'ladi pulni to'g'ri taqsimlashni. Bu finansovое образование deyiladi rus tilida va o'ylaymanki, buni nafaqat uyda, balki maktabda ham o'rgatish kerak deb hisoblayman. Ya'ni fan o'laroq mana shu iqtisod fani o'rgatiladi, sal yuqoriroq sinfda, adashmasam 7-sinflardami, 6-sinflarda iqtisod fani o'tiladi. Uni qiziqarli qilib yana ham kichkinaroq sinflarga tushirib, bilmadim, 3-sinf, bilmadim, 2-sinfdan bolaga to'g'ri pul topish, pulni to'g'ri yo'naltirish, pulni to'g'ri sarflashni ham maktabda ham, uyda ham o'rgatish kerak deb hisoblayman va o'ylaymanki, mana juda ham yaxshi bir kitob chiqdi. Buni oxirigacha o'qib chiqqanimdan keyin inshaalloh bu yerdagi ma'lumotlar va umuman olgan bilimlarim va o'zimda bor bilimlarimni xulosa qilgan holda siz bilan inshaalloh bo'lishishga harakat qilaman. Ungacha bo'lsa, o'zingiz ham Akademnashr nashriyotidan bu kitobni xarid qilishingiz mumkin. Keyingi tavsiyam, hali o'qimadim, lekin buni oilaviy to'la qilish tavsiya qilinayotganligini bilib qoldim. Bu Qobiljon Shermatov ning Tolqon Botir kitobi. Bu yozuvchining kitoblarini biz siz bilan o'qigandik. Buni alohida video qilib men sizga tavsiya qilgandim. Esingizda bo'lsa, bu esa buvamning oshqozonidagi mamlakat edi. Esingizda bo'lsa, bu juda ham qiziqarli. Kichkina bolalar buni o'qishganida o'zlariga katta bir ilm, ya'ni hayotiy ilm olishadi deb hisoblayman men. Ibratli joylari juda ham ko'p va mana yana bitta, ya'ni buni ham aslida oilaviy mutolaa qilish tavsiya qilingandi va o'ylaymanki, ko'p ota-onalar buni o'qib chiqishdi, chunki menga izohlarda ham, shaxsiyda ham, Instagramda ham mana shu kitob haqida o'z fikrlarini yozganlar ko'p bo'lgandi. Aynan ota-onalar oldim, o'qidim, bolamga o'qib beryapman deb yozganlar ko'p bo'ldi. Ana endi bo'lsa, mana bu yozuvchi uni biz tekshirib oldik. Tekshiruvimizdan o'tdilar va ko'pchilik ota-onalarga ham, bolachalarga ham foydali, manfaatli bo'ldi deb hisoblayman. Ana endi mana bu kitoblarni ham biz demak ko'rishimiz mumkin va demak oilaviy o'qishni hammangizga tavsiya qilaman. O'zim ham bugundan boshlab o'qishni boshlayman inshaalloh. Yana bitta aynan mana shu ijodkorimizning ijod mahsullari bu O'tkir Jonning 10 o'rdak ukasi. Bu ham juda ham ajoyib bo'lsa kerak deb o'ylayman. Buni bilasizmi? Sizga yana bitta kitob tavsiya qilgandim men, esingizda bo'lsa, Mushuklar malikasi Minnushning sarguzashtlari kitobi. Bu yerda bir ajoyib sarguzasht bo'ladi va o'ylaymanki, bu ham sarguzasht hikoya, voqealar deb o'ylayman va mana shu kitobda his qilganlarimni his qilaman deb kutyapman. Bilmayman, nimagadir ichimda shunaqa his bor. Va sizlarga ham tavsiya qilaman. O'qib chiqqanimizdan keyin birgalikda suhbatlashsak bo'ladi kitob haqida. Va agar mana bu kitobni hali xarid qilmaganlar bo'lsa, bu ham Akademnashr nashriyotiga. Hozir men sizlarga ko'rsatayotgan hamma kitoblar Akademnashr nashriyotida chiqqan. Xohlasangiz nashriyotni o'zidan to'g'ridan-to'g'ri xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz har qanday kitob do'konlaridan, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar so'rab bularni xarid qilsangiz bo'ladi. Xarid qiling. Albatta xarid qiling. Juda ham tavsiya qilaman. Demak, bu nima haqida bilmayman. Endi nomidan tushunarli bo'lib turibdi. Lekin sarguzasht va mana bunga o'xshagan hayajon, ajoyib tuyg'ular bo'ladi deb kutyapman. Va yana bitta narsani sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Bu esa mana sevimli opajonim, Feruza opajonimning kitoblari.
Kitobchalari desak ham bo'ladi, juda ham yupqa bu. Bu kitobni tarixini, ya'ni yozilish tarixini men bilaman va o'qiganimda maktab davrlariga qaytgandim va kichkina qizchalar buni agar o'qishsa juda ham bir ibratli bo'ladi deb o'ylayman, chunki maktabda rostdan ham bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'ladi. Umuman olganda biz bundan ruhiy bir tarbiya olishimiz imkoni bo'ladi. Rasmlarini ham chizilish jarayonlari, umuman bu kitobni chiqish jarayonini, ya'ni biz juda ham intiqlik bilan kutgandik va bu kitob oddiygina kitob emas, ustida juda ham ko'p ishlangan, ko'ryapsiz, ajoyib bir qiziqarli shakldagi kitob bolajonlarga, ya'ni maktab o'quvchilariga, 3-chi, 4-chi, 5-chi sinf o'quvchilariga juda ham mos, 1-chi sinflarga ham mos, maza qilib o'qishlari mumkin. Agar kichikroq yoshdagi bolachalarga oberadigan bo'lsangiz, birgalikda o'qib, o'zingiz ham birgalikda maza qilishingiz va chiroyli bir tarbiyaviy xulosa chiqarishingiz mumkin. Undan tashqari, umuman olganda, Akadem nashr nashriyotida bolajonlar uchun juda ham ko'p narsalar bor. Keyin yana mana masalan, mana bunaqa kichkina kitobchalar ham bor. Masalan, bu hozir qo'limda turganim Tolstoyning ertaklari to'plangan kitob, ikki qismda chiqqan. Buni ham tavsiya qilaman va boshqalari ham bor bularni. Ular juda ham ko'p. Umuman farzandlarimizga imkon qadar kichik yoshdan qancha ko'p kitob o'qib beradigan bo'lsak, katta bo'lishganida ular kitobga mehr bilan ulg'ayishadi va o'qishda davom etishadi. Ya'ni katta bo'lib to'xtab qolishmaydi. Hech bo'lmasa bir haftada bitta kitob tugatish kerak deb hisoblayman. Shu sababli hozirdan bolalaringizga mana shunaqa yaxshi kitoblarni yaxshi nashriyotdan olib berishga harakat qiling. Bu prosta reklama yoki boshqa maqsadda anaqa qilinayotgani yo'q. Chin qalbdan, chin tavsiyam, chunki bu kitoblarni o'zim ham o'qiyman. To'g'ri. yoshim katta, ya'ni bu yoshda boshqa kitoblar o'qiladi odatda. Men boshqa kitoblarni ham o'qiyman, lekin ruhim bolalikda qolib ketganligi sababli ko'proq mana shunday kitoblarni o'qiganimda mazza qilaman. To'g'risi, multfilmlar ko'rganda mazza qilaman, bolalar uchun moslashtirilgan filmlarni ko'rganda mazza qilaman. Xullas, biroz bolalikda qolganman, chunki bolaligim haqiqatda juda ham baxtli o'tgan va u davrlar eng oltin davrlarim va u yoshga mos, ya'ni bolalikka xos kitoblar qarshimdan chiqsa va ularni qidirib topishni ham yaxshi ko'raman. Masalan, eng yaxshi ko'rgan asarim, eng ko'p qayta-qayta o'qiydigan, bir taskin topadigan kitoblarimdan, asarlarimdan biri bu albattaki Kichik shahzoda. Uni bir qancha tillarda o'qiganman va doim qayta-qayta o'qishda davom etaveraman. Bu, bilmadim, dunyoning eng zo'r kitobi bo'lib qolaveradi menimcha va uni o'qigan odam dunyoqarashi keskin o'zgaradi deb bilaman va ayniqsa buni siz kichkinaligingizda o'qisangiz, butun hayot uchun qandaydir bir dars bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni Kichik shahzodani o'qigan odamlar va o'qmagan odamlarga menimcha odamlarni ajratsak bo'ladi. Chunki bilmadim, Kichik shahzodani o'qigan odamlar boshqacha deb o'ylayman. Agar undan o'qib ibrat ola olganlar bo'lsa, ya'ni uni prosta o'qib chiqqan emas, balki o'qiganlar bo'ladigan bo'lsa, demak u odamlar boshqacha, uni o'qimaganlar esa boshqacha deb hisoblayman. Uni dunyoning har xil tillarida o'qishni davom ettiraman inshaalloh va sizlarga ham tavsiya qilaman bu kitobni o'qishni va balki qayta-qayta o'qishni tavsiya qilaman. Menga qiziqarli bo'lgani, eng qiziqarli o'qish mumkin bo'lgani, ya'ni tillardan biri agar bilsangiz, fransuz tilida o'qishingiz mumkin va ingliz tilida. Rus tili ham yomon emas. Yaqinda eshitib qoldim, o'zbek tilida ham juda ham yaxshi tarjima bo'lgan ekan. Hozircha o'zbek tilida menda yo'q. Inshaalloh o'zbek tilidagisini ham topaman degan umiddaman va eng katta orzularimdan biri Kichik shahzodaning eng birinchi nashrlaridan biriga ega bo'lish. U juda ham qimmat turadi, necha ming dollar turadi va inshaalloh kelajakda agar imkoniyati bo'lsa, topilsa, albatta uni o'sha birinchi nusxalardan birini sotib olish orzuim bor. Bu bunga
arziydi. Yana oxirgi sizga tavsiyam, albatta bu Kichik Shahzodachalik zo'r kitob deya olmayman, lekin bundan bir necha yillar avval bir tavsiyaga ehtiyojim bo'lganda menga bu kitobni tavsiya qilishgandi va o'qib chiqqanimdan keyin o'sha vaqtdagi ruhiy holat va savollarimga javobni men ololgandim. Bu esa Pollyanna kitobi, bu ham bolalar uchun. Kattalar ham bemalol o'qisa bo'ladi. Eleanor Porter'ning kitobi bu va men sizga buni tavsiya qilaman. Ikki qismdan iborat kitob va bunda ham siz o'sha bolalikka qaytib, bolalarcha sarguzashtlar bilan boshqacha bir olamga tushib qolib, ya'ni mana shu Pollyanna olamiga tushib qolib, ba'zi bir masalan o'ylaringiz bilan, xayolatlaringiz bilan suhbatlashib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bir tomoni, negadir meni o'sha Amerika Qo'shma Shtatlariga va bu asrning emas, avvalgi asrning boshlariga tortadi va ko'pincha o'zimni avvalgi asrimiz boshlarida Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgandek tasavvur qilaman. Nimagadir, balkim bu davrga oid ko'p kitoblarni o'qiganimdanmi bilmadim, filmlardanmi, balkim o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab kelganimdanmi bilmadim, qishloqlarida o'sha davrlarga meni tortaveradi, o'sha vaqtlarda yurgandek tasavvur qilaveraman va bu kitob ham deyarli o'sha vaqtlarni o'z ichiga oladi. Bu kitobni o'qiganimda avvalambor o'z muammoyimni hal qila olganman. Kuchli suhbatlar o'tib, keyin esa o'sha davrga qaytganligi uchun, o'sha davrda voqealar sodir bo'lganligi uchun juda ham madaniy, yaxshi hordiq chiqara bilganman. Va bu bilan oxirgi kitob edi. Bu sizga bu videoyimizda tavsiya qilmoqchi bo'lganim va albattaki mana shu kitoblarni o'qib chiqishingizni men sizga tavsiya qilib qolaman. Va mana bu kitoblarimiz muallifi Dinara Mo'minovaning kanallarini ham tavsiya qilaman. Birgalikda farzandlaringiz bilan kitoblar o'qib, ularda savodxonlikni oshirib, kitobga mehrni birgalikda uyg'otishga harakat qilishingiz mumkin. Buni aslida kichik yoshdan emas, balki aynan farzand paydo bo'lishidan ham yoki paydo bo'lishini bilganingiz bilanoq harakat qilganingiz yaxshi, chunki o'qimagan onaning farzandi ham o'qimaydi. Shuning uchun avvalambor onalarimizni savodxon, ilmli qilganimiz yaxshi, chunki baribir o'sha gapni man yana takrorlayman. Agar biz bir erkakni tarbiyalasak, biz bir insonni tarbiyalagan bo'lamiz. Chiroyli qilib demoqchiman, prosta yedirib ichirib emas, balki ilmli, savodli qilib, Allohni tanigan qilib tarbiyalasak demoqchiman. Ya'ni Allohdan qo'rqadigan, iymoni bor, ilmi bor va o'sha ilmiga rioya qiladigan inson qilib, bir dona inson qilib tarbiyalagan bo'lamiz, o'stirgan bo'lamiz. Agar biz qiz bolani dunyoga keltirib, uni chiroyli iymon bilan, chiroyli odob bilan va amal qiladigan ilm bilan tarbiyalaydigan bo'lsak, biz butun jamiyatni tarbiyalagan bo'lamiz. Buni man yaqinda o'z hayotimda o'tkazdim. Ya'ni bir ayolga tarbiya berisholmaganligi sababli uning yana 3 farzandi tarbiyasiz, ilmsiz, Allohdan umuman qo'rqmaydigan farzandlar bo'lib yetishganini guvohi bo'ldim. Ya'ni judayam yaqindan guvoh bo'ldim. Shu sababli yana bir bor amin bo'ldimki, agar ona Allohdan qo'rqsa, agar ona ilmli bo'lsa, uni farzandlari ham shunaqa ilmli, ilmiga amal qiladigan va Allohdan qo'rqadigan bo'lib, jamiyatga foyda keltira olmasa ham, hech bo'lmasa zarar bermaydigan bir inson yetishib chiqar ekan. Shu sababli avvalambor chempionlarim, sizlarga tavsiyam, agar ota bo'lsangiz, qizlaringizga ilm bering, tarbiya bering, Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiyalang. Agar aka bo'lsangiz,
singillaringiz va opalaringizga g'amxo'rlik qiling va ularni ham o'zingiz tarbiyalarini o'z qo'lingizga oling. Chunki ularning yurish-turishlari, ularning odobidan ham so'ralasiz. Ular sizning ahlingiz hisoblanadi. Shu sababli ularga to'g'ri chiroyli odob va ilm berish sizning ham bo'yningizda hisoblanadi. Chunki ular sharmanda bo'lsa, demak siz sharmanda bo'lasiz. Albatta ki eng asosiysi Allohni taniting. Ya'ni Allohni tanimagan bandalar ilm olishidan foyda yo'q deb o'ylayman va albatta ki jamiyatga foyda berilmasa ham kelajakda farzandlaringiz hech bo'lmasa zarar berishmasin, boshqalarga yomonlik qilishmasin. Allohdan qo'rqgan va ilmi bor, bilimi bor, ilmiga amal qiladigan insonlar menimcha hech qachon bunaqa jamiyat zarar kunandasi bo'lishmaydi inshaalloh. Uchun demak bolalikdan biz ularga kitob sovg'a qilishimiz kerak, kitob o'qib berishimiz kerak va o'zimiz ham albatta o'qishimiz kerak. Biz telefonda o'tirsak-ku, lekin farzandlarimizga kitob o'qi desak, buni hech qanday ta'siri bo'lmaydi, bilib qo'ying. Chunki qush inida ko'rganini qiladi. Bu hamma mana shu aytayotgan gaplarimni, maqollarimni men o'z hayotimda ko'rib, boshimdan kechirib, keyin sizga aytayapman. To'g'risi, mana shu qush inida ko'rganini qiladi degan maqolni ham men yaqindagina juda ham bir xunuk shaklda, juda ham bir vahshiy shaklda o'z hayotimda boshimdan o'tkazdim. Shunday insonlarga duch keldimki, ular mana shu qush inida ko'radi, ya'ni onasi qanaqa bo'lsa, onasi qanday ishlar qilayotgan bo'lsa, xuddi shu shaklda vahshiy, Allohdan qo'rqmaydigan, ya'ni ota-onasidan o'rnak olgan insonlar bo'lib yetishibdi. Shu sababli siz o'zingiz birinchi navbatda farzandingizga misol bo'lishingiz kerak, o'rnak bo'lishingiz kerak. Bu uchun siz o'zingiz kitob o'qishingiz kerak, o'zingiz Allohdan qo'rqishingiz kerak, o'zingiz olgan ilmlaringizga, o'rganganlaringizga o'zingiz amal qilishingiz kerak. Farzandga esa ha deb aytganning foydasi yo'q. U baribir uyda ko'rganini qiladi. Azizlar, shu bilan videoni tugataman. Har qanday savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Dinara Mo'minovaning kanallarini izohlarda qoldiraman va albattaki Akadem Nashr nashriyotining kontaktlarini ham bog'lanishingiz uchun, kitoblarni xarid qila olishingiz uchun izohlarda qoldirib qo'yaman. Agar sizga yetkazib berish qulayroq bo'lsa, ular bilan bog'lanib, bemalol uyingizga yetkazdirib olishingiz mumkin yoki har qanday kutubxonaga, kitob do'koniga kirib u yerdan xarid qilsangiz ham bo'laveradi. Va albattaki, kitoblarni o'qib chiqqan bo'lsangiz yoki o'qib chiqqaningizdan keyin izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Hammangizni yaxshi ko'raman. Allohimga omonatimsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Salom.